Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video obzorimizda do'konimizdagi yangilik kemping svarka apparatlarimiz hamda plazmarez apparatlarimiz haqida gaplashamiz. Videoni oxirigacha kuzatib boraverasizlar. Apparatlarimiz haqida to'liq ma'lumot berib, narx-navolari bilan birgalikda tanishtirib o'tib ketamiz. Do'konimizga Impuls brendidan MiG 350P 3 faza tokka ishlaydigan kemping svarka apparatimizdan yetib kelgan. Apparatimizda sim qo'yadigan bolachalari alohida variantda bo'ladi. O'zini komplektidan 36 lik derjaklari, massa kabellari hamda o'zini nasatkalari chiqadi. Apparatimizga 1 yilgacha garantiya beriladi. Menga kattarog'idan kerakdigan akalarimiz uchun xuddi shu apparatimizda MiG 500P modeliga tegishli variantidan yetib kelgan. Buni ham bolachalari mavjud bo'ladi. O'zini derjaklari, bu ham 380 volt tokka ishlaydi. Ko'rib turgan garantiya talonlaringga 1 yilgacha garantiyalarini yozib beramiz. Plazmarez apparatlarimizda kattasidan so'ragan akalarimiz uchun ko'rishlari mumkin 3 faza tokka ishlaydigan Qt 120 Pro modeliga tegishli Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan plazmarez apparatimiz. Apparatimiz yordamida bemalol 3 sm, 4 sm gacha bo'lgan listlarimizni kesib foydalansalaring bo'laveradi. O'zini komplektidan massa kabellari hamda o'zini derjaklari chiqadi. Derjaklari ham 80 amperga mo'ljallangan derjaklardan bo'ladi. Kichikroqdan so'ragan akalarimiz uchun Qt 80 lik hamda Qt 100 lik modeliga tegishli apparatlarimizdan ham yetib kelgan. Bularni ham komplektidan o'zini derjaklari, o'zini filtrlari, o'zini gazlariga ulashga mo'ljallangan shlankalari chiqadi. Bu apparatimizda kompressorlari o'zini ichida qo'yilgan bo'ladi. Kompressor ulashdi hojati bo'lmaydi. Kimga shunaqa svarka apparatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan bo'ladi. Kelaverasizlar, arzon narxlarda qilib beramiz. Dastavkalari 12 ta viloyat bo'ylab mutlaqo tekin hollarda amalga oshiriladi. Video ostida nomerlarimiz mavjud. Bemalol aloqaga chiqib zakaz berishlari mumkin. Dastavkalarini 12 ta viloyat bo'ylab qilib beramiz.